Surxondaryo viloyatiga e'tiboringizni qaratib, dasturimizni davom ettiramiz. Ayni baquvvat va mehnat qilib oilasini halol rizq bilan boqishga kuch qudrati yetadigan 44 yoshli fuqaro ming afsuski nopok yo'lni tanladi. Gap shundaki, ushbu fuqaro o'z hovlisida taqiqlangan giyohvand modda yetishtirib kelgan va endilikda uning qilmishiga qonuniy chora ko'riladi. Hozir shu haqida. Kimdir o'z tomorqasida turli ko'chatlar yetishtirib, halol rizq terishni maqsad qilgan bo'lsa, Sho'rchi tumanining Navruz mahallasida istiqomat qiluvchi fuqaro bu maqsaddan anchagina yiroqlashib, tomorqasida nasha giyohvandlik o'simligini yetishtirib, mo'maygina daromad olishni ko'zlagan edi. Biroq, qoradori 2021 profilaktik tezkor tadbir davomida uning bunday qilmishlariga butkul chek qo'yildi. Yashash uyimdan o'zim istiqomat qilish maqsadida yetiştirip kirletken neşe giyahmanlık ösümlüğü 25 tüp varlığını hanıklaştı ve halıslık iştirakıda kanuni tertipte hujjatlashtirib olishdi. Shuningdek, 4 nafar farzandga to'g'ri yo'l ko'rsatish o'rniga boshi berib ko'cha sari qadam tashlagan mazkur fuqaroning yashash xonadoni omborxonasi ham ko'zdan kechirilganda, bu yerda quritilgan holda saqlangan ma'lum miqdordagi giyohvandlik o'simliklari borligi aniqlandi. Ma'lumki, mamlakatimiz hududida giyohvandlik o'simliklarini parvarishlash mutlaq taqiqlangan. Biroq, qonunni bila turib, bu kabi qabih ishga qo'l urgan 44 yoshli fuqaro endilikda qilmishidan pushaymon. Turdagi jinoyatlarga sodir qilib yurgan yoki shu yo'lga kirmoqchi bo'lgan fuqarolarga aytadigan bu yo'lning oxiri yo'q, buning oxiri baribir jinoyat javobgarlikka tortilishi bilan tugallanadi. Qoradori 2021 keng qamrovli profilaktik tezkor tadbiri ayni paytda ham davom etmoqda. Begzod Qodirov, Xolmat Nematullayev. Zamon informatsion dasturi uchun Surxondaryodan tayyorlandi.